O'zgacha kayfiyat, samimiy tilaklar. Ayni daqiqalarda tabrik vaqti. Alo, assalomu alaykum. Alo, Assalomu alaykum. assalomu Va alaykum assalom. Ayni daqiqalarda shukronalik kunlarni olayotgan. Bugungi kunimiz qirolichasi bo'lmoq Mevixon Singiljonim bilan bog'landimmi? Singiljonim, sog'misiz, omonmisiz, kayfiyatlaringiz qanaqa? yaxshi, rahmat. Hamisha yaxshi bo'lsin. Shodiyonalik va shukronalik kuningiz 21 bahoringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Tashakkur. Ayni daqiqalarda sizni dildagi aqlarim loyihasidan bezovta qilyapmiz. Studiya mikrofonlari qarshisida Nilufarxon bilan jonli muloqotdasiz va siz kutilmagan qo'ng'iroq sohibasiga aylandingiz. Rahmat. Arziysiz, kimlardan kutmoqdasiz? Kim bizni loyihamizga murojaat qilgan bo'lishlari mumkin? Bilmayman kim. U inson siz uchun borlarini kerak bo'lsa jonlarini berishga ham tayyor inson ekanlar. Sizni yaxshi ko'rishlarini takror va takror ta'kidlab o'tganlar. Ha, kim ekan? Mayli, sizni ushbu quvonchli kunda qiynamayman. Ushbu chiroyli dilnomani momajoningiz Bayramgul, opa ukajoningiz Seyitnur, Didar va barcha yaqinlaringiz, joni jigarlaringiz Ahsin va barcha yaqinlaringiz nomidan dadajoningiz Jo'shgilda aka yo'llaganlar. Ha, rahmat. Kutganmidingiz dadajoningizdan? Yo'q, kutmagandim. Mani qizim ba'zi bir insonlar uchun oddiy bir insondir, ammo men uchun qayta topilmas bebaho boyligim. Men qizimni dunyolarcha yaxshi ko'raman. Judayam odobli, aqlli, oqila qiz. Judayam samimiy, beg'ubor inson. Aynan shu fazilati juda yoqadi deya sizga judayam chiroyli ta'riflar berib o'tganlar. Ha, rahmat. Men ham men ham mana shu fursatdan foydalanib dadajoningizni ham onajoningizni ham ota-onalik maqomiga muyassar bo'lgan kunlar bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Allohim umrlarni ziyoda qilsin, birgalikda keksalik gashtini surib, hoji otalik, hoji onalik maqomlariga takror erishib yurishsin. Ha, omon yurishsin. Inshaalloh. Ijozat berasizmi? Ular yozgan dilnomalari, she'riy satrlarni o'qib eshitiraman. Ha. Diqqat qilasiz. Assalomu alaykum, yuragimning bir parchasi. Jonimga jondosh, qalbim quvuri, hayotim nuri. Olimlarning egasi hadya etgan bebaho boyligim, nurli farzandim, jonim qizim, shodiyona kuning sohibasi bo'lgan. Suyanchi tog'im, tug'ilgan kunlaring, shukronalik ayyomlaring muborak bo'lsin. Ilohim taning sog', rizqing butun, toling baland bo'lsin. Allohimning har ikki dunyoda ham siylaganlar safida bo'lgin. Jonim qizim, seni juda yaxshi ko'raman. Garchi qattiq qo'l bo'lsam-da. Inshaalloh yaxshi, go'zal kunlaringni guvohi bo'lib yurish bizga nasib ro'za aylasin. Jannat sayyidalar saflarida turmoqlikni, har ikki dunyosida ham yuzimizni yorug' qilmoqligini tilab qolaman. Inshaalloh jannatlarda ham birga bo'lmoqlik, payg'ambarimiz qonlaridan Kavsar suvlarini qonib ichmoqlik nasib ro'za aylasin. Doimo duodamiz, biz barchamiz seni juda yaxshi ko'ramiz. Dardimga malhamam, hamisha o'zingni bizlar uchun asrab avaylagin. Qizim, yuzlaringni, nur qalbingni, iymon halovati hech qachon tark etmasin. Mehrligim, atrofi yaxshilarga boyim, ardoqlab o'stirgan xonadonimga mehmonim qizim. Jonim bolam, inshaalloh faqat va faqat baxtli, yaxshi kunlarni ko'rgin. Allohimdan eng go'zal hadiyalarga sohiba bo'lgin. Allohimdan chin dilimdan so'rab qolaman. Nimaiki dilda niyatlaring bo'lsa, Allohim barchasiga ziyodasi bilan yetkazdirsin.
Sen uchun hamisha duodamiz qizim. Boringga shukr. Alloh bergan shirin ne'matim, mendan keyin o'chirma izim. Senga aytar bir nasihatim, jannatlarga yetakla qizim. Seni berdi shukr qilaman, hammadan ko'p yaxshi ko'raman. Sendan bitta shuni so'rayman. Jannatlarga yetakla qizim, qoriya bo'l sura yod olib, qalbga Alloh zikrini solib, Robbimning huzuriga borib, jannatlarga yetakla qizim. Iymon yo'lini yoritgan oy bo'l, taqvo uyini yoritgan joy bo'l. Savob amallarga urib qo'llaring, jannatlarga yetakla qizim deya chiroyli dilnomalari she'riy satrlarga yakun yasaganlar. Allo, Rahmat. Aziza. Kutmagandim. Aziza, singiljonim, tilaklardan ko'nglingiz to'ldimi? Sizni xursand qilordikmi? Rahmat. Kamchiliklar bo'lsa, Baxtimizga omon yurishsin. inshaalloh aytganingiz kelsin. Kamchiliklari bo'lsa, albatta ma'zur tutgaysiz, men esa siz bilan g'oyibona suhbatdosh bo'lganimdan, jonli muloqot olib borganimdan va g'oyatda mamnunman. Rahmat sizga ham. Xo'p bo'ladi, arziysiz albatta. Kuningiz xayrli, barokatli o'tsin. O'zingizni esa mana shu mehribonlaringiz uchun ham ehtiyot qiling. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Salomat bo'ling. O'zi bilan olgili bahar, o'zili nuri bir sehr. Sana bakçılgarıp bakın, canın sağolsun. Happy birthday. Bundan günüm, sen için ötküsün bağın. Yıllar yayınım, oynanca ödüm. Bundan günüm, sen için ötküsün bağın. Yıllar yayınım, oynanca ödüm. Happy birthday. Bundan